Zahriddin, bitta o'yin o'ynayapmiz. Hop. 120 minglik стрижка mizni bitta shart aytaman, bajarsangiz o'shani 60 mingga qilib beraman. Qanaqa shart ekan? Man shart aytaman, mana shu metrda man aytgan sonni tortib chiqarib bersangiz bo'ldi. Bittada. Aytgan sonni chiqarib berishing endi. 16 chiqarib bering. Vau, 16 yu. Серьезно? Серьезно, 16. 16 chiqdimi? 16. Voy. Qani? Voy. Bo'ldi. O'yin haqqoniy ekan haqiqatda. Mana narxda 50%ini to'layapman. Подписка, layk bosinglar, keyingi ishtirokchi siz bo'lishlaringiz mumkin. Menga o'xshab g'olib bo'lishlaringiz ham mumkin. Obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi siz bo'lasiz. Ammo bir gapni eslab qol. Hayotda o'zi shunaqa. Bugun yutasan, ertaga yutqizasan. Eng asosiysi, bu hayotda ishonch bilan yashash kerak.